Rusli ayoli bilan Gonkongga keladi. O'z onasini ko'rgan. U orada otasi olamdan o'tadi. Otasini deylik, oxirgi yo'lga kuzatishga ulgurmaydi va keyinroq Xitoyga qaytib keladi. Bruce Lee Ip Man'dan Wing Chun'un hamma usullarini o'rgangan bo'lmaydi. Bor-yo'g'i 3 yil tahsil olgan bo'ladi va kapalak qilichlari bilan ishlanadigan usullar qolib ketgan bo'ladi va shu usullarni menga o'rgating deb ustozidan iltimos qiladi. Va uni shu usulni o'rgatish uchun men sizga uy olib beraman degan gapi bilan o'z ustozini xafa qilib qo'yadi. Shunda Ip Man shunday fikr bildiradi. Men senga bu narsani va'da bera olmayman va senga o'rgata olmayman. Sendan boshqa shuncha shogirdim bor, sen ulardan afzal emassan. Va oxirgi kalitlarni ololmagan, Wing Chun usulining oxirgi kalitlarini ololmagan, Wing Chun usulida yaqqol namoyonda bo'la olmasligini bilgan Bruce Lee yangicha prinsip, yangicha fikrlarga, yangicha g'oyalarga asoslangan Jeet Kune Do usulini yaratishga qadam qo'ya boshlaydi va tushunadiki, Wing Chun olamida eng zo'ri bo'la olmas ekanman. Demak, o'z uslubimni, o'zimga kerakli uslubimni yaratishim kerak degan fikrga keladi. Va shu tariqa hozirgi kunda butun dunyoda ma'lum bo'lgan Jeet Kune Do yo'nalishi yuzaga keladi. Jeet Kune Do yo'nalishini agar biz o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, harakatdan avvalgi harakat desa, ma'nosi shunaqa to'g'ri bo'ladi. Ya'ni put ruschasiga put opirujashva kulaka, ya'ni kim harakatlanayotgan mushtdan avvalgi harakat yoki o'tayotgan harakatdan avvalroq qilinadigan harakat. Endi ma'nosiga chaqadigan bo'lsak. Shunaq qilib Bruce Lee o'z do'stlari yordamida o'sha davrda Takeki Mora, Richard Bustillo, Chuck Norris juda o'sha davr o'z davrini yaqqol namoyandalari, karate ustalari, har xil ustalar bilan gaplashib, Ed Parkerlar bilan suhbatlashib bir fikrga keladi. Musobaqalar jismoniy baquvvat shaxslarni aniqlab bersa, maishiy oddiy hayotda to'pori insonlar, ya'ni kim mast holatda yoki yomon xayol bilan hujum qilib qoladigan insonlarga nisbatan qanaqadir qarshilik ko'rsata oladigan uslublar yaratish kerakligi haqida o'ylanib qoladi. Negaki, Bruce o'z yoshligida shu narsalarga juda ham ko'p ro'para bo'lgani hisobiga agar shu uslublarni yarata olsam, shu insonlarga foyda keltirsa, albatta bu eng kerakligi bo'ladi va nega deylik 2 sekundda hal bo'lishi mumkin bo'lgan narsani uzoq raqib atrofida aylanib yurib buni hal qilishga sport bu alohida maishiy hayotda uchraydigan deylik kelishmovchilik holatlarda o'zini himoya qilish bo'lgan usulda umuman boshqa narsaligini tushunib yetadi. Va o'z ustida ishlab, o'ziga o'zini tanasiga mos keladigan Jeet Kune Do'ni yaratadi. E'tibor bering, o'z tanasiga to'g'ri keladigan va shunday qarorga keladi. Jeet Kune Do bugun meni ko'rinishimda bu holatda. Bir yildan keyin boshqa holatda bo'ladi. Yana bir yildan keyin boshqa holatda. Bu o'sib borish deyiladi. Ya'ni kim ishlamaydigan narsalar chekkaga chiqadi, ishlaydigan narsalar qoladi. Yolg'ondagi o'ylab topilgan usullar kerak emas, real hayotda ishlaydigan usullar kerak degan fikrga keladi. Va shuning orqasidan juda ko'p tanqidlarga uchraydi. Lekin shu bahona hozirgi kunda MMA otasi degan sharafli unvonga ham sazovor bo'ladi. Hozirgi kunda jahon miqyosida oladigan bo'lsak, aralash yakka kurash bilan shug'ullanadiganlar ikki bo'limga bo'linadi. Birinchisi Bruce Lee'ni yakka kurashlar qiroli otasi deb hisoblasa, ikkinchisi yo'q, unaqa emas. Bruce Lee birinchi boshlab berganlardan biri xolos deyishadi. Baribir nima bo'lishidan qat'i nazar, Bruce Lee yakka kurash olamida, aralash yakka kurashlar olamida yaqol o'rin qoldirgan yulduz va usta sifatida qolmoqda. Yakka kurashda juda ham mashhur bo'lib borgan Bruce, qiziq bir paradoks bu. Gonkongda kino bilan shug'ullangan Bruce, xohlaydimi, xohlamaydimi, Gollivudda ham kino sanoatga kirish xohlab qoladi va o'z imkoniyatlarini kino orqali ko'rsatmoqchi bo'ladi. Endi albatta bu yerda chuqur falsafasi bordiki, agar inson ikki qo'lli, ikki oyoqli ekan, uslublar bir-biridan u qadar katta farq qilishi kerak emas. Mana ya'ni kim hozirgi paydo bo'lgan aralash yoki kurashlarni nazarda tutgan, nimagaki kurash bir boshqa yo'nalish bo'lsa, boks boshqa bo'lsa, karate boshqa bo'lsa, juda ham ko'p usullar bor. Ularni hammasi biz alohidamiz, biz zo'rimiz degan
deyishidan qat'iy nazar, bularning hammasini boylovchi biron bir usul bo'lishi kerak degan bir fikrga keladiki, nima gunoh fikr keladi? Bir shaxs ekansiz, siz o'zingizga kerakli usuldan foydalanasiz. Biroq qo'yib yozib bergan kitob bo'yicha harakatlanmaysiz, o'zingizga moslab olasiz o'sha narsani degan ma'noda shu narsani oldinga suradi va kinolarda shu narsani ko'rsatmoqchi bo'ladi. Afsuski, u xohlaganchalik bo'lmaydi. Ha, Bruce Lee Tesla'dan o'tadi. Kino probalardan o'tgandan keyin Yashil qovoq ari serialida bitta sezonida suratga tushib, Kato roli orqali Amerika kino olamida mashhur bo'ladi. Lekin ikkinchi faslini, ikkinchi sezonini suratga olishmaydi va shu tariqa to'xtab qoladi. Shu orada Bruce Lee ga kino olamidan Steve McQueen, James Cole bilan va juda ham ko'plab aktyorlar va juda ham ko'plab taniqli shaxslar dars olgani kela boshlaydi va qiziq bir holatga duch kelasiz. Hozirgi kunda ham oyiga 350 dollar yaxshi pulda o'rta miqyosda oladigan bo'lsangiz. O'sha davrda 70-chi yillar boshida, agar oladigan bo'lsa 70-chi yillar boshi, 69-chi yillarda, 69-chi yillar oxirlarida shu Bruce Lee'ning bir oylik dars berishi 350 dollar bo'lgan bir shaxsga. Vaqti bo'lganki, mashhur yulduzlar uchun bir kunlik dars berish haqqi 750 dollarga ham borgan deyishadi. Va hozir ham pul topmagan va o'ziga o'sha davrlarda yangi uy sotib olgan, mashina juda ham qimmat mashinalar haydagan va Gollivud olamida o'zini yulduzga his qila boshlaydi. Lekin u davrda Amerika kino bozori xitoylik qahramonlarga tayyor emas ekan va xitoylik qahramondan voz kechishadi. Unga berilgan rollar u qadar ham ko'zga tashlanmaydigan qariya xitoyliklar, kulgili bir xitoyliklarni ustidan kuluvchi bir filmlar taklif qilishadi va bu narsadan jahli chiqqan Bruce Lee bunaqa filmlarda tushmayman degan fikrga keladi va Gollivudga agar menga yo'l yo'q bo'lsa, Osiyo orqali kino olamiga kirib kelaman degan fikrga kelib 70-chi yillarni boshida Gonkongga qaytadi. Gonkongga qaytishining ham o'ziga yarasha sababi bor. Gonkongga qaytishidan avval Bruce'ga aloqaga chiqishadi. Gonkong kino kompaniyasidan hozirda bu kompaniya Golden Harvest deb nomlanadi. O'sha davrda Raymond Chow ismli inson bu kompaniyaning direktori edi. Va shu ayol o'z shu inson o'z ayolini Bruce Lee'ni oldiga jo'natadi. Shu aktyorni Gollivuddan Xitoyga olib kelishim kerak va Xitoyda u bizni asosiy yulduzimizga aylanishi kerak edi. Va Bruce Lee bu taklifdan xursand bo'ladi va o'z shartlarini qo'yadi. Bosh rolda men o'ynayman va rejissyorga yordamchilik qilish huquqi va filmdagi xoreografiya, ya'ni jangari sahnalarni sahnalashtiruvchi sifatida ham meni ishga olasiz degan shart qo'yadi va shu tariqa Gonkong kino bozoriga qaytib keladi. Va o'sha paytidagi eng mashhur birinchi film Balshoy Boss, ya'ni Katta xo'jayin filmida suratga tushadi va taxminan 100 ming dollarga olingan film 2 million dollardan oshiq pul ishlaydi. Va ketidan g'azabli musht yoki xitoylik qasoskor filmi chiqadi. Ruschasi Kulak yarishdi filmi. U ham juda ham katta rezultat qiladi, ya'ni kim natija ko'rsatadi 3 million dollar pul ishlaydi. Buni ham byudjeti unaq katta bo'lmaydi, 150-200 ming dollar atrofida. 3-chi filmida Bruce Lee o'sha ikkinchi filmda, birinchi ikkinchi filmda Lowe ismli rejissyor bilan talashib qolganini hisobiga 3-chi filmda o'zi rejissyorlik qilish huquqini oladi va Ajdarxoning chiqishi filmini suratga oladi. Bu filmda ilk bor Chuck Norris suratga tushadi. Butun karate olamida mashhur bo'lgan shaxs, 6 karra jahon chempioni. Va shu tariqa bu ikkita insonni do'stligi yana ham mustahkamlashadi. Bruce Lee Ajdarxoning chiqishi filmida Chuck Norris jalb qiladi va bu film ham g'arbda olinadi va g'arb kino bozoriga mo'ljallanilgan film bo'ladi va o'ziga yarasha yutuqlari katta bo'ladi. G'arb madaniyatidan birmuncha ko'rsatilgan va Xitoy madaniyatidan birmuncha ko'rsatilgan va Xitoyliklarni g'arbdagi hayotlari birmuncha ko'rsatilgan film va asosiy sahnalari g'arbda olingan va Kolizeyda olingan jang sahnasi bilan juda mashhur bo'lib ketadi. Bu jang sahnasida Chuck Norris bilan partnyor bo'ladi va bu filmda Chuck Norris nobud bo'ladi.
Chuck Norris bu film haqida bir gap aytgan. Bruce Lee o'z filmi haqida shu darajada ta'sirli qilib aytib berardiki, shu bo'layotgan voqealarga beixtiyor men ham ishonib qolardim. Va bu insonni biron-bir ishni qiladigan bo'lsa, istiqodadan qilishiga ana shu kunlari ishonganman. Va bu insonni jismoniy juda baquvvatligini o'shanda sezganman. Bir kecha mehmonxonaga qaytganimizda iki kishi uchrashib soat 8'larda qaytgan bo'lsak, Bruce bilan yakka kurash haqida suhbatlashib, jismoniy imkoniyatlarimizni bo'lishib, ertalabki soat 4-5 bo'lib qolganini sezmaganmiz. Shu qadar zavqli va maroqli o'tgan vaqtimiz va shunda o'z ko'zlarim bilan ko'rganmanki, kun davomida mehnatda bo'lgan shaxs ertasi kungi tongga qadar ham yakka kurashni juda ham yuqori notalarida o'zini ifoda qilib ko'rsatib berganidan lol qolganman. Chuck Norris endi bu hurmat belgisi sifatida shu fikrlarni bildirgan va qarama-qarshi bir fikr ham paydo bo'lgan Chuck Norrisning so'zlariga qaraganda. Bruce ha erkin holatda juda ham tezkor va vahshatli shaxs edi. Lekin sport tomondan olib qaraganda men unga nisbatan professionalroq edim deydi. Bu degani Bruce Lee sportchi bo'lmagan, ya'niki musobaqalashuvchi sportchi bo'lmagan. U to'g'ridan-to'g'ri yakka kurash ustasi bo'lgan degan fikrni yuzaga keltiradi. Va mana shu film Chuck Norrisga tramplin vazifasini bajarib o'z davrini yulduzlarga, eng katta yulduzlarning biriga aylanishi sabab bo'ladi. Ya'ni kim jangari filmlar yulduziga aylanadi. Bruce Lee sabab. Va Bruce Lee'ning bu filmi ham juda katta yutuqqa erishadi. O'sha davrda 4 million dollardan oshiqroq pul ishlaydi. Bir xil ma'lumotlarda 5 millionga yaqinlashgan deyiladi. Bu yutuqlarni ko'rgan Gollywood kinokompaniyalaridan biri Warner Brothers kompaniyasi Bruce Lee bilan shartnoma tuzishni istab qoladi va Bruce Lee'ning oldiga o'z agentini jo'natadi. Avval Bruce Lee bilan Yashil qovog'ari seriali orqali bog'langan prodyuserlardan biri Bruce Lee'ga aloqaga chiqadi va kinokompaniyaning shartlarini aytib o'tadi va o'rtada boylov ikkala tomonni boylovchi sifatida ishtirok etib Ajdarho oroli filmini yaralishiga sabab bo'ladi. O'sha davrlarda Bruce Lee juda ham ko'p mehnat qilib bir vaqt o'zida ikki filmni suratga oladi. Ya'ni kim boshida O'lim bilan olishuv filmini suratga ola turib Ajdarho oroliga o'tib ketadi. Ana shu davrlarda juda ham tanasi toliqqan Bruce Lee bir ikki marta epilepsiya holatiga tushib qoladi va doktorlar mahorati bilan asrab qolinadi. Lekin Ajdarho oroli filmini tugallanishi bilan O'lim bilan olishuv filmiga qaytish arafasida Bruce Lee o'zidan ketib qoladi. Va endi chuqurlashib o'tirmaymiz, nimagaki bu insonni imijiga yomon ta'sir qiladigan joylari bor. Bruni uyida nobud bo'ladi. Bu aktrisaning uyida nobud bo'ladi deyiladi. Endi bu qaysi holatda nima bo'lganini endi o'sha yerda bo'lganlar biladi. Endi qolganlari mishmish. Shunday qilib Bruce Lee 33 ga to'ladigan yili nobud bo'ladi va o'zidan keyin juda katta bo'shliq qoldiradi. Yaqin davrlargacha ham Bruce Lee'ning o'rnini bosa oladigan aktyorlar haligacha chiqqani yo'q. Bir muddat Jet Li, Bruce Lee, Sammo Hung, ko'plab hozirgi kunda Donnie Yen ismli juda mashhur aktyor paydo bo'ldi Xitoy kino bozorida, lekin bular ham uni Bruce Lee'ning o'rnini bosa olmayapti. Hozirgi kunga qadar kinolarni ko'rinishi bo'yicha Bruce Lee filmlari ildamlayotgan o'rinlarda turibdi. Qiziq yana bir fakt bor. Bruce Lee'ning o'limiga sabab bo'lgan zarba deyishadi. Bruce Lee'ni Ajdarho oroli filmi jarayonida bir shaxs kelib musht tushiradi va shu tariqa Bruce Lee hushdan ketadi. Uzoq vaqt yotib o'ziga keladi. Shu sabab keyinchalik nobud bo'ldi, unga o'lim zarbasi berildi. Xitoy mafiya olamidagi keskin qarama-qarshiliklar mana shu kunlarga olib keldi degan afsonalar paydo bo'ladi. Bruce Lee haqidagi umumiy ma'lumotlar mana shular edi va qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, fikringiz bir
qatadir adashgan joyimiz bo'lsa yoki qoldirib ketgan joylarimiz bo'lsa, kommentariya bo'limida qoldirsanglar fikrlaringizni, albatta keyingi videolarimizda shu holatlarni bir eslab aniqlik kiritib ketamiz.